kettik kanalining muallifi bizni eng zo'r blogerlarimizdan biri aynan New Yorkda aslida O'zbekistondan Toshkent shahridan Mujdaba bilan tanishamiz. Assalomu alaykum Mujdaba. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, katta. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Sizlarga ham bugun mana shu o'zimizni O'zbekiston xalqimizni va butun dunyo xalqlarida mana shu bayram nishonlanadi. Hammaga bayram muborak deb qolamiz. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, yurtimizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Va bugungi bayram, mana shu bayramda yig'ilgan mehmonlarimizni ham kayfiyati bir ko'tarinki, chiroyli ruhda o'tishini tilab qolamiz. Rahmat. Mo'jdaba, bizda shunaqa bir stereotip bor. Xalqimizda shu 50-60 yoshdan keyin endi bemalol haligi choyxonada bir piyola choyni ichib o'tirsa bo'ladi degan bir stereotip bor. Bu albatta yaxshi. Lekin Amerika xalqida aynan 50-60-70 yoshdan keyin ular voger bo'lishga harakat qilishadi. Qanaqadir bir yangiliklar kashf qilishga harakat qilishadi. Va shunaqa bir faxr bilan shuni aytmoqchimanki, siz ham asli o'zi O'zbekistondan bo'lishiga qaramay, mana shu vogerlikni boshladingiz va kanalingiz juda ham zo'r rivojlanmoqda. Har ehtimolga qarshi ushbu videoni tagida men qani ketdik kanalini ssilkasini qoldirib ketaman va ko'rishinglar mumkin Mujdabaning ijodlarini. Nima maslahat berasiz aynan sizni yoshdagi bizning vatandoshlarimizga? Ular ham mana shunday ishlar bilan, blogerlik bilan, qolaversa san'at bilan, qolaversa mana shunday mualliflik loyihalari bilan shug'ullansa bo'ladimi yoki yo'qmi? Men bu o'rinda aytmoqchiman, inson hech qachon to'xtashi kerak emas. Ya'ni insonga uni yoshi hech qachon to'siq bo'lishi kerak emas. Qaysi yoshda bo'lsa qat'iy nazar, hamisha oldinga intilish kerak va maqsad bo'lishi kerak. Chunki maqsad ko'p narsalarga olib chiqadi insonni va yashash yana ham chiroyliroq bo'ladi. Qariganda qaridim deb o'tirish kerak emas. Qarilikni ham o'ziga yarasha chiroyli gashti bor va albatta hammaga shu yerdan turib aytaman, albatta oldinga intilinglar. Chunki insonda ochilmagan qirralar judayam ko'p. Mana shu qirralarni ochilishini hammangizga tilab qolaman va hamma o'z maqsadiga erishsin. Demak, odamning yoshi bu faqatgina pasportdagi raqam. Asosiy narsa bu bizning qalbimizda, to'g'rimi? Rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Chunki sizni har doim shu ko'rsatuvlaringizni ko'rib boramiz va shu o'rinda men ham tavsiya qilaman, albatta ko'ringlar, chunki Otabekjonni hamma ishtirokchilarni ko'rib, men o'zim hozir ham ko'p narsani bilmaganligimga amin bo'lyapman va o'rganyapman. Albatta ko'ring va o'rganing. Rahmat, salomat bo'ling. Yana bir bor bayram muborak bo'lsin. Sog' bo'ling. Biz esa davom ettiramiz.